yolg'onga to'ldirman. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Tez kunda Dilora opa bilan yangi ijodimiz marhamat kutinglar so'rashni bo'ladi umid qilaman. Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz. Juda ham ajoyib bir jonotaman. Qo'shiq yubordi menga. Nimasam bo'ladi? She'rlar shu darajada chiroyliki qalbim larzaga kelib, shu qo'shiqni kelib yozdim. Men o'ylaymanki, har bitta ota-onani bu qalbiga bir huzur bersa kerak. Farzandlarimiz iymonli, yaxshi farzand bo'lsa, ota-onam deydigan halol bola bo'lsa, ilohim. Yani nima deyishim mumkin? Albatta qo'shiqni eshitib o'zlaringiz baho berasiz. Menga juda ham yoqdi. Sog' bo'linglar. Onangni olgan qor bulug'lim.